Assalomu alaykum, hurmatli televizor ko'rguvchilar. Yaxshimsizlar? Dunyo qurultiyi Tor televiziyasining kunlik xabarlar programmasiga hammanglar xush kelibsizlar. Men Iftixor Abdurashid. Bugun payshanba. Hurmatli ko'ruvchilar, tövəndə diqqətinizlər kunlik xabarlar programmamızın təfsilatında bo'lsin. Kishilik huquqni dafsand qilguvchi va Sharq Turkiston xalqiga irqiy qirg'inchilik elib borgan Xitoy Urumchida savdo sanoat va kishilik huquq degan nomda yig'in o'tkazgan. Xalqaroning diqqatini burash, Uyg'ur irqiy qirg'inchiligi jinoyatini aqlash, dunyoga Sharq Turkiston xalqining xushal-xuram, boy-bayashat yashayotganligi va Sharq Turkistonning ichitilganligidek soxta maydon barpo qilish uchun dunyodagi ba'zi axborot vositalari, jurnalistlar va davlatlarni Sharq Turkistonga sayohatga o'rinlashtirish qatorliq usullarni ishlatib kelmoqda edi. Shundaqla uzun yillardan buyon BDTdagi o'rindan foydalanib, xalqaroning kishilik huquq tushunchisini o'zgartirish, feodal Xitoy madaniyatining namoyandasi bo'lgan atalmish Jungochi sotsializm andisini bozorga selish va xalqaro jamiyatning kishilik huquq o'lchimini burmalash maqsadida bir yurish siyosiy akademik tashviqotini kuchaytgan Xitoy hukumati 7 ayning 13 kuni mustamlik ostidagi Sharq Turkistonda atalmish Xinjiang universitetining kishilik huquq kapolati va taraqqiyot tadqiqot markazi, Tianjindagi Nankay universitetining kishilik huquq tadqiqot markazi qatorliq o'rinlar bilan savdo sanoat va kishilik huquqning nazariyasi va amaliyoti nomli muhokama yig'inini Sochilar akademiyasining atalmish Xinjiang sho'basida o'tkazgan. Kishilik huquq qimmat qarshidan nasibasini olmagan va feodal ideyaning zanjiridan qutlanmagan Xitoydek bir davlatning kishilik huquq haqida bundaq bir muhokama yig'ini o'rinlashtirishi xalqaro kishilik huquq tashkilotlari va kishilik huquq faoliyatchilarining tanqidiga uchragan. Kishilik huquq faoliyatchilarining qarashicha, irqiy qirg'inchilik jinoyatkori bo'lgan Xitoy hukumatining bu yig'inni irqiy qirg'inchilik elib borgan Sharq Turkistonda o'tkazishi aniqla kishilik huquq masalasida xalqaro jamiyatni aldash, haqiqatni yoshirish va kishilik huquq tushunchisini burmalash harakatidan iborat bo'lib, millionlagan Uyg'urlar lagerlarda tutib turilayotgan, ularning diniy e'tiqodi, tili va madaniyati cheklangan lager va turmalardagi Uyg'urlar majburiy emgak silinayotgan bir vaqtda bundaq yig'inlarni o'tkazish faqatla dunyoni aldash qartilgan qora tashviqot deyishmoqda. Xalqaro siyosatchilarning nazarida bu Amerika va Yevropaning majburiy emgak sababli Xitoyga yurgizgan jazolash tadbirlari ta'sirida Xitoy iqtisodining qiyinchilik duch kelganligini ko'rsatdi ekan. Ayning 17 kuni Dunyo Uyg'ur qurultiyi ijroiya komitetining raisi Roshan Abbas xonim va Markaziy Washingtondagi Uyg'ur tadqiqot markazining direktori Abdulhakim Idris apandilarning taklif qilinishi bilan Washingtondagi Hudson instituti markazida o'tkazilgan Kompartiya qolgandan keyingi Xitoyni planlash temasida muhokama yig'ini o'tkazilgan. Bu yig'inga dangli Xitoyshunos tarixchi va strategiya maslahatchisi Dr. Mellis Yu, sobiq davlat mudofaa ministri yordamchisi Randall Shriver va dangli akademik va Xitoyshunos Gordon Chang qatorliq muhim shaxslar qatnashgan. Roshan Abbas xonim, tarixchi va strategiya maslahatchisi Dr. Mellis Yu, sobiq davlat mudofaa ministri yordamchisi Randall Shriver va dangli akademik va Xitoyshunos Gordon Chang qatorliqlarga o'zining yaqinda nashr qilingan kitobini sovg'a qilgan. 10 yillik urushning orqasidan yangi tinchlik davriga kirgan Suriya yangi hukumati bilan Isroiliya tarafdorlari bo'lgan durzilar o'rtasidagi surkilish natijasida Suriya to'qinishi boshlangan. Axborotlarning bildirishicha, Isroiliya tunugundan boshlab Damashqni bombardimon qilishga boshlagan. Rayondan tarqalgan xabarlarda Suriya prezident saroyi va davlat mudofaa ministrligi bosh shtabi Kasva va Dara shaharlarini nishonlagan. Suriya prezidenti Shara tunji bayonot e'lon qilib, Damashqning durzilar bilan kelishim tuzganligini bildirgan bo'lsa-mu, Isroiliya axborotlari Damashqdagi prezident saroyini bombardimon qilganligini va 160 dan ortiq nishonni bombardimon qilganligini, Isroiliyaning necha haftalik davom qiladigan bir urushga tayyor ekanligini bildirgan. Birlashgan Davlatlar Tashkiloti bexatarlik komiteti bu vaqtda jiddiy yig'in chaqirgan bo'lib, BDT bexatarlik komiteti Suriya Isroiliya to'qinishi haqida maxsus yig'in ochmoqchi ekan. Suriya Tashqi ishlar ministrligi bayonot e'lon qilib, Isroiliyaning hujumiga inkos qaytargan. Suriya Tashqi ishlar ministrligi bayonotida Isroiliyaning bu ochiq-oshkor hujumi rayondagi jiddiylikni kuchaytirish va ma'lumotchilik paydo qilishni maqsad qilgan sistemlik siyosatning bir qismi deb xalqaro jamiyatni mas'uliyatni ustiga ilishga
va jiddiy tadbir qo'llanib Isroiliyaning hujumlarini oxirlashtirishga chaqiriq qilgan. Hürmetli ko'rmanlar, yuqorida diqqatingizga kunlik xabarlar programmamizning tafsilotini sundik. Kelar qitimliq sonimizgacha ko'rishgich omon bo'lgaysizlar. Stansimizning YouTube kanaliga a'zo bo'lishni unutmang. Xayr xo'sh.